Ma'lumki, velosiped mamlakatimizda, ayniqsa Farg'ona viloyatida keng tarqalgan transport vositasi hisoblanadi. Afsuski, so'nggi paytlarda mazkur transport vositasi ishtirokida yo'l transport hodisalari tez-tez sodir etilmoqda. Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida yuz bergan avtoavariya oqibatida velosipedda harakatlanayotgan 2009-yilda tug'ilgan o'spirin bola vafot etgan. Muxbirimiz avtohalokat sabablarini o'rgandi. Marg'ilon shahri hududidan o'tgan 4K860 A avtomobil yo'lining 3-kilometrida 1990-yilda tug'ilgan fuqaro o'z boshqaruvidagi Lacetti avtomobilida velosipedda yo'lning belgilanmagan joyidan chapga qayrilib yuborgan 2009-yilda tug'ilgan bolani urib yuboradi. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida velosiped haydovchisi shifoxonada vafot etgan. Mazkur avtomobil yo'li 2021-yil 8-aprel kuni kechki payt mutasaddi tashkilotlar tomonidan to'liq ta'mirlangandan keyin jihozlanmagan holda va yo'l belgilari, yo'l chiziqlari chizilmagan holatda foydalanishga topshirilgan. E'tiborsizlik natijasida 12 yoshli o'spirin hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Hozirda mazkur avtoavariyaning sabablari yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.